Yigit xiyonat qilmayman deydi, iloji yo'q. Chol xiyonat qilaman deydi, imkoni yo'q. Mo'min yaxshi niyatli bo'lgani uchun aldanadi. Surbet yomon niyatli bo'lgani uchun aldaydi. Shaxsiyatga ko'rmaganda. Ha, internetda yodlab olgan gaplarim ham og'zimiz lang ochiladi deb o'ylayapsizmi? Qaytar 50 ming. Bering. Ya, qo'shiqchi. Ma bering. Qo'shiq aytib beray. Bo'pti, bo'pti, aytaversin. Och qoringa qo'shiq sig'armidi? O, ovozi yaxshi o'xshaydi. Musiqasi yaxshimi? Yo'q, o'chiray, shaharda ham aprislar ko'payib ketibdi. Shaharni yelkamiz chuqur ko'rsin. Noinsoflar. Yuring ustoz. Hey, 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 bonusga o'ynab.